Aziz opajonlar, keng abaya so'ragan opa singillarimizga ayni bahor va yoz fasllarida shunaqa стильный cho'ntaklari bor, kapyushonlari bor, стильный abaya kiyadigan o'rtoqjonlarimiz uchun ayni sizlarga bahoriy ranglarda стильный turadigan shunaqa keng abayalarni olib kelib qo'ydik. Narxini so'rayapsizlarmi? Atigi 180 mingdan. Mana shunaqa har xil расцветка dan iborat cho'ntaklarni ko'ryapsizlar. Брендовый значок lar bilan qilingan, eng zo'r ranglarda, bahorlarda xohlagan ro'mollaringlar bilan o'rab ketaveradigan стильный keng abayalarimiz keldi. Bemalol kelib do'konimizdan 200 mingdan emas, 300 mingdan emas, 180 mingdan xarid qilsanglar bo'ladi. Materialimi? Materiali турецкий ХБ, shunaqa необычный material. Kir mashinada yuvasizlar-yu, kiyib ketaverasizlar. Dazmol ham kerak emas, kirishmaydi ham, juda ham zo'r turadigan material. Bemalol kelib do'konimizdan 58-60 gacha xarid qilsanglar bo'ladi.